Xayrulla Hamidovga ta'ziya bildiramiz. Kanalimiz ijodkorlari va tomoshabinlari nomidan ta'ziya bildiramiz. Sport telekanali sharhlovchisi Xayrulla Hamidovning padari buzrukvori Ubaydulloh Hoji otaning vafot etgani munosabati bilan marhumning yaqinlari va oila a'zolariga chuqur ta'ziya izhor qilamiz. Marhumning oxiratlari obod bo'lsin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sog'savdo internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidir olib ketdilar. 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kim olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Мой шмора, барой миноксидил мегам, я вот 7 мог 5, барой решан дору гирик сабдам. Шмора метонен, омада, я миджаб гирен, интернет и собсалдо.ру. Россиядаги нефт омборда 4 озбеки сахарланды. 20 август күні Рязан вилоятдаги собык, Химволокно заводда нефт махсулотларны сақлаш омборны тозалиотген, Озбекистонның 4 фуқоросы захарланген. O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi konsullik bo'limi bergan ma'lumotlarga ko'ra, ulardan biri voqea joyida vafot etgan. 2 nafarga tibbiy yordam ko'rsatilmoqda. 4-inchisiga vrachlar ruxsat berib yuborgan. Putin Amerikaning kruiz raketalari sinovlariga simmetrik javob tayyorlashni buyurdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin tashqi ishlar vazirligiga AQSh tomonidan kruiz raketalarining sinovdan o'tkazilishi munosabati bilan tahdid darajasini tahlil qilish va simmetrik javob choralarini ko'rishni buyurdi. Meduza'ning xabar berishicha, Putinning tegishli bayonoti o'rta va qisqa masofaga uchuvchi raketalar haqidagi shartnomani bekor qilishga bag'ishlangan. Xavfsizlik kengashi a'zolari bilan o'tkazilgan majlisda ma'lum qilingan. Putin shuningdek Rossiya iqtisodiyoti uchun serchiqim bo'lgan qurol-yaroq poygasiga berilishni xohlamasligini, ammo mamlakat xavfsizligi ta'minlanishini aytgan. Mirzabek Xolmedov xonadonida to'y. Sevinch Mo'minova jo'shqin raqsi bilan davrani qizdirdi. Kecha Mirzabek Xolmedov xonadonida ajoyib to'y bazmi bo'lib o'tdi. Bu haqda Oybek Xolmedov o'z Instagram sahifasida shunday yozadi. Xolmedovlar xonadonida to'y. Marhum Shuhrat amakimning o'g'illari, ya'ni amakivachcham, Jasurning to'yida mazza qildik. To'y ham faizli o'tdi. Chunki kuyov cho'ra o'zimizda. Sevinch Mo'minovaga ham oilamiz nomidan tashakkurlar. Sevinch Mo'minovaga bu tashakkurlar bejizga yo'llanmayapti. Chunki xonanda Davrani o'zining jo'shqin qo'shig'i va raqsi bilan rosa qizdirgan. Ulug'bek Xolmedov, Oybek Xolmedov va Sevinch Mo'minovaning raqsidan bahra olmoqchi bo'lsangiz, shu videoni ko'ring. Super kontraktning narxi qancha va unga kimlar topshira oladi? Test natijalari chiqishini boshlagach abituriyentlardan qo'shimcha kontrakt. Xalq tilida super kontrakt haqida savollar ko'paydi. Shularning navbatiga olib qo'shimcha kontrakt haqidagi ayrim savollarga javob berishga harakat qilamiz. Qo'shimcha kontraktda o'qish uchun necha ball olish kerak? Farqi yo'q. Testga kirgan bo'lsa kifoya. 1 ball olgan bo'lsa ham qo'shimcha kontraktda o'qishi mumkin. Faqat narxi balliga qarab farq qiladi. Qo'shimcha kontraktda o'qishni xohlaganlar qachon ariza berish kerak? O'qishga kira olmagan abituriyentlar qo'shimcha kontraktda o'qish uchun test natijalari e'lon qilingan kundan boshlab 1 oy ichida ariza berish kerak. Ariza qayerga beriladi? Qo'shimcha kontraktda o'qish istagida bo'lganlar oliy ta'lim muassasasi rektori nomiga ariza beradi. Qo'shimcha kontraktning narxi qancha? Qo'shimcha to'lov kontrakt miqdori amalda o'rnatilgan to'lov kontrakt miqdoriga nisbatan quyidagi miqdorlarda belgilanadi. 1-toifa. Kirish chizig'iga 4 ball yetmaganlar nisbatan ancha arzon kontrakt to'laydi. Jumladan, 1 ballgacha yetmagan abituriyentlar uchun 1,5 barobar, 1.1 balldan 2 ballgacha yetmaganlar uchun 2 barobar, 2.1 balldan 3 ballgacha yetmaganlar uchun 2,5 barobar, 3.1 balldan 4 ballgacha yetmaganlar uchun 3 barobar. 2-toifa. 56.7 balldan ko'p to'plagan, lekin kirish chizig'iga 4 balldan ko'proq yetmay qolgan abituriyentlar kontrakt summasining
10 baravardan oshiq miqdorda to'laydi. 3-chi toifa 56.7 baldan kam to'plaganlar. 2-chi toifadagi super kontrakt miqdorining 2 barobarini to'lab o'qishlari mumkin. Masalan, oddiy super kontrakt 15 barobar bo'lsa, 56.7 baldan kam to'plaganlar 30 barobar to'lab super moper kontraktda o'qishi mumkin. Transport vazirligi Toshkent Urganch avtobusdagi holat bo'yicha izoh berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent avtovokzaldan harakatlanishni boshlagan Toshkent Urganch yo'nalishidagi O'zavto Transservice mas'uliyat cheklangan jamiyatga tegishli avtobusda olingan suratlar paydo bo'ldi. Ushbu suratlarda avtobus haydovchisi barcha o'rindiqlarga chipta sotilgan va yo'lovchilar bilan to'la bo'lishiga qaramasdan korxona ichki tartib qoidalarini va tashuvlar bo'yicha xavfsizlik qoidalarini qo'pol ravishda buzib, yo'l-yo'lakay avtobus saloniga qo'shimcha yo'lovchilarni olgan. Chiptasiz yo'lovchilar esa avtobusning o'rindiqlar oralig'idagi yo'lakka o'tirib olgani aks ettirilgan. Bu esa o'z navbatda boshqa yo'lovchilarga noqulayliklar keltirib chiqarib, ularning haqli e'tiroziga sabab bo'lgan. Avtobus salonida bo'lgan yo'lovchilardan biri mazkur vaziyat yuzasidan Toshkent avtovokzalining ishonch raqamiga qo'ng'iroq qilib, ariza qoldirgan, deyiladi Transport vazirligi axborot xizmati xabarida. Mazkur holat yuzasidan kelib tushgan arizani zudlik bilan O'zavto Transservice mas'uliyat cheklangan jamiyati rahbariyati bilan muhokama qilib, tashuvlar bo'yicha xavfsizlik qoidalarini qo'pol ravishda buzgan haydovchi va mutasaddi xodimlarga tegishli choralar ko'rish masalasini ko'rib chiqmoqda, deya ma'lum qilgan vazirlik. Transport vazirligi bu kabi qoida buzarliklarni vaqtida bartaraf etishga qo'shgan hissasi uchun yo'lovchilarga minnatdorchilik bildirgan. Toshkent shahri investitsiya loyihalarini amalga oshirishda eng qoloq hudud bo'ldi. Oliy Majlis Senatining 21-chi yalpi majlisining 1-chi kunida faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yili davlat dasturining 2019-yil 2-choragidagi ijrosi yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining hisoboti muhokama qilindi. Jumladan, investitsiyaviy faoliyat olib borayotgan tadbirkorlar uchun kreditlar olish jiddiy muammo bo'lib qolmoqda. Tijorat banklarida resurslarning yetishmasligi, foiz stavkalarining yuqoriligi, kredit buyurtmalarini ko'rib chiqishda byurokratik to'siqlar mavjudligi o'z navbatida tadbirkorlarning eksport majburiyatlarini bajarishga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Xususan, joriy yilning 1.5 yilligida dasturda ko'zda tutilgan investitsiyaviy loyihalar soni 9088 ta bo'lib, ularning umumiy qiymati 60 trillion so'mni tashkil etadi. Yaratilishi ko'zda tutilgan ish o'rinlari esa 172488 ta. Biroq 1.5 yillikda jami 3332 ta loyiha. Bu ichi umumiy qiymati 13 trillion so'mlik loyihalar amalga oshirilib, bor yo'q 38250 ta ish o'rni yaratilgan. Hududlarda investitsiya loyihalarini 1.5 yillikda amalga oshirish darajasi 44% ni tashkil etdi. Bunda Toshkent shahri 27%, Toshkent viloyati 31% va Qashqadaryo viloyati 37% eng ortda qolayotgan hududlar hisoblanadi. Tramp Kim Chen In raketalar uchirishni yaxshi ko'radi. AQSh prezidenti Donald Tramp Shimoliy Koreyaning Yapon dengizi tomon navbatdagi raketa uchirishiga munosabat bildirdi. Donald Trampning aytishicha, Washington Pxenyanning qisqa masofali raketalar sinovini o'tkazishini taqiqlamagan. U Biarritzdagi G7 sammitiga uchib ketishdan avval jurnalistlarga shuni ma'lum qildi. Shimoliy Koreya yetakchisi sizning ishonchingizni suiiste'mol qilmadimi, degan savolga Oq uy rahbari AQSh Janubiy Koreya qo'shma harbiy o'quvlari tugagandan keyin raketalar uchirilishi to'xtaydi, deb va'da berdi. Yo'q, bunday deb o'ylamayman. U Kim Chen In raketa sinovlarini yaxshi ko'radi, dedi Tramp. Qo'shma Shtatlar rahbari mamlakatlar o'rtasidagi munosabatlar yaxshi ekaniga to'xtalib, biroq hammasi o'ziga qarab ketishi mumkinligini ham qo'shimcha qildi.